Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu videoda marhum prezident Islom Karimovning jiyani tanqidiy chiqishlari uchun uzoq yillar ruhiy kasalliklar shifoxonasida majburan ushlab turilgan jizzaxlik jurnalist Jamshid Karimov haqida ma'lumot beramiz. 2017-yil mart oyida Jamshid Karimov Samarqanddagi ruhiy kasalliklar shifoxonasidan ozod etilgan. U 2006-yildan buyon ruhiy kasalliklar shifoxonasida majburan va maxfiy ravishda ushlab turilgandi. Jurnalistning ozod etilgani haqida birinchi bo'lib ma'lum qilgan Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining matbuot erkinligi bo'yicha vakili xabarni olqishlagan. Men Karimovning ozod etilishini chin dildan olqishlayman. Ushbu qarorning ayniqsa Muhammad Bekjonov ozod etilganidan ko'p o'tmay qabul qilingani alohida e'tiborga molik, deb aytgan Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining matbuot erkinligi bo'yicha vakili Dunya Miyatovich. Ozod Yevropa radiosi xabariga ko'ra, 2004-yilda Jamshid Karimov Jizzax ko'chalarida noma'lum shaxslar tomonidan kaltaklangan. Jamshid Karimov 1-martta 2006-yil 12-sentyabrda shifoxonada davolanayotgan onasini ko'rish uchun borgan payt Jizzax viloyat markaziy shifoxonasi hovlisida hibsga olinadi. 14-sentyabrda Karimovning do'sti, jurnalist Ulug'bek Haydarov Jizzaxda tovlamachilikda ayblanib hibsga olinadi. 2006-yil 20-sentyabrda Milliy xavfsizlik xizmatining viloyat bo'limi boshlig'i Marat Xolturdiyev Karimovning yo'qolishini shaxsiy ish deb ta'riflaydi va bu ish bo'yicha boshqa hech qanday ma'lumot bermaydi. Karimov va Haydarovni biladigan Markaziy Osiyo masalalari bo'yicha ixtisoslashgan shved jurnalisti Elin Jonsson yil boshida ular o'z xavfsizligidan xavotirda ekanliklari sababli viza olish uchun harakat qilmoqchi bo'layotgani haqida aytishganini ta'kidlaydi. 22-sentyabrda sud Karimovga 6 oylik majburiy ruhiy kasalliklar shifoxonasida davolanishga hibs qilish haqida hukm chiqaradi. U Samarqanddagi ruhiy kasalliklar shifoxonasiga yotqiziladi, lekin bir muncha vaqt xotiniga uni ko'rishga ruxsat berishmaydi. Jurnalistlarni himoya qilish qo'mitasi hukumatni Karimov va Haydarovni zudlik bilan ozod etishga va ularning oilalarini ta'qib qilishni to'xtatishga chaqiradi. Ammo keyingi yillarda uning hibs muddati noma'lum sabablarga ko'ra va sudning boshqa qarorisiz bir necha bor uzaytiriladi. Jamshid Karimov mahalliy hokimiyat vakillarini tanqid qiluvchi maqolalari uchun jazolangan deb ishoniladi. Keyinroq mahkamaning unga nisbatan chiqargan majburiy ruhiy davolanish haqidagi hukmi tafsilotlari oshkor etilmagan. 2009-yilda Jamshid Karimov hayotdan ko'z yumgan onasining janozasida ishtirok etish uchun olib kelingani xabar qilingan. Marhum onasi Margarita Karimova o'g'lining hibsga olinishidan bir necha kun avval jurnalistlarga maxsus xizmat xodimlari ularning xonadonini yaqindan kuzatayotganini aytgan. 2011-yil oktyabr oyida AQSh davlat kotibi Hillary Clintonning Toshkentga tashrifi chog'ida Karimovni kasalxonadan chiqarib yuborishadi. Xabar qilinishicha, u olgan dorilar sog'lig'iga salbiy ta'sir ko'rsatgan. 2012-yil yanvar oyida Karimov yana g'oyib bo'lgani haqida xabar beriladi. Uning do'sti Ulug'bek Haydarovning xabar berishicha, 10-yanvar kuni Karimov telefon orqali suhbat chog'ida amakisi Islom Karimov haqida kitob yozishni rejalashtirayotganini aytganda aloqa uzilib qolgan. 2012-yil yanvarida yana uni Samarqanddagi ruhiy shifoxonaga joylashtirishadi. Shundan buyon uning taqdiri borasida hech qanday rasmiy ma'lumot yo'q edi. Jamshid Karimov marhum prezident Islom Karimovning jiyanidir. Onasi Margarita Karimovaning o'limidan bir necha yil avval BBC muxbiriga aytishicha, Jamshid Karimov prezidentning jiyani ekanidan uyalgan va so'raganlarga shunchaki familiyadoshmiz deb aytgan. Hibsga olinishidan avval Jamshid Karimov internetda mahalliy va markaziy hokimiyat idoralarini tanqid qiluvchi qator maqolalar e'lon qilgan.
Tahlilchilarga ko'ra, Jamshid Karimovning taqdiri, Islom Karimov tuzumi o'zgacha fikrga qanchalik toqatsiz bo'lganining yorqin misolidir. 10 yildan oshiq umrini ruhiy kasalliklar shifoxonasida o'tkazgan Jamshid, amakisi davrida kuzatilgan ayrim tazyiqlardan ozodlikka chiqqach xabardor bo'lgan. U marhum Islom Karimovga nisbatan munosabati o'zgarishsiz qolganini qayd etadi. Jamshid Islom Karimovning o'limi haqida ozodlikka chiqqach fevral oyida xabar topgan. O'tgan asrning 70-chi yillarida Karimov ularning Jizzaxdagi uyida mehmon bo'lganini hisobga olmasa, u marhum prezident bilan deyarli uchrashmagan, oilaviy bordi-keldi bo'lmagan. Meni o'limga jo'natishgan edi, ya'ni ruhiy kasalliklar shifoxonasiga. Nafaqat men, uning o'g'li, akasi ham shunday munosabatdan chetda qolmadi. Ular haqida gapirmayman. O'g'li uzoqda, akasi esa olamdan o'tib ketdi. Men esa hali tirikman, shu yerdaman. Men xafa emasman, chunki bilaman, inson birdaniga o'zgarib qolmaydi. U 50 yil avval qanday bo'lsa, shunday qoladi. Nazarimda u aynan shundayligicha, shafqatsiz, ikki yuzlamachi, zo'ravonligicha qoldi. Karimovga xos bo'lgan asosiy jihat uning odamlardan nafratlanish edi, ko'ra olmasdi, deydi marhum prezidentning jiyani Jamshid Karimov. U Karimov davrida jamoatchilikda keskin munozaralar qo'zg'agan ayrim hodisalar haqida ozodlikka chiqqach tanishgan. Unga qattiq ta'sir qilgan shunday voqealardan biri Karimovning mehnat muhojirlari haqida aytgan gaplari bo'lgan. Men yaqinda video lavhalar orqali Karimov mehnatkash o'zbek muhojirlarini dangasalar deb ataganini bildim. Bu meni ich-ichimdan larzaga soldi. O'zbekiston aholisining mehnatga layoqatli qismining 50%ga yaqini Rossiyada ishlashga majbur bo'lgan bir paytda ularga nisbatan shunday deyish bu haqorat. Mening buvim rus bo'lgan, ammo 75%ga o'zbekman. Bir o'zbek sifatida buni millatni haqorat qilish sifatida qabul qildim. Agar tirik bo'lganida buning uchun uni sudga berish kerak edi, dedi u. Jamshid ozodlikka chiqarilishi ortidan salomatligini tiklagan, ruhan tetik, jamoatchilikka qo'shilgan, jamiyatdagi o'zgarishlarni kuzatib boryapti. Hozirgi vaziyat shunday. Ayrim hodisalar jamiyatda muzlar eriyotganini ko'rsatadi. Ammo bu hodisalarning hammasi mishmish tariqasida, ya'ni deylik go'yoki BBC qaytayotgan emish yoki Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti matbuot bo'yicha seminar o'tkazmoqchi emish. Boshqa tomondan qandaydir odamlarni reabilitatsiya qilish ham boshlangan. Xullas, faqat liberal o'zgarishlar bo'lishiga ishoralar bor xolos. Xrushchov davridagi o'ta sekinlik bilan kechgan iliqliklarni eslatadi. O'sha iliqliklar ham 3-4 yil vaqt olgan. Biz ham totalitar tuzum asoratlaridan qutulish uchun shuncha kutishimiz kerakka o'xshaydi, dedi sobiq prezident Islom Karimovning jiyani. Jamshid Karimov ayni paytda Jizzaxda o'z uyida yashamoqda. Yangi hokimiyat uni keskin nazorat qilayotgani ham, ko'mak ko'rsatayotgani ham yo'q. U mavjud qiyinchiliklarni mustaqil yengib o'tishga harakat qilmoqda. Albatta, bilaman, meni nazardan qochirishmaydi, ammo hozir menga hech kim bosim qilayotgani yo'q. Hozircha o'z holimdaman. Buning uchun ulardan minnatdorman. Faqat pasportni tiklash bo'yicha qog'ozbozlik muammosi bor. Hozir mahalla qo'mitasi tomonidan berilgan ma'lumotnoma asosida yashayapman. Ya'ni pasport o'rniga berilgan qog'oz. Pasportni tiklash asosiy muammoim sifatida qolmoqda. Ammo bundan tushkunlikka tushayotganim yo'q. Shuni inobatga olmaganda men jamiyatga mutlaqo kirishib ketdim, dedi u. Jamshid Karimov marhum prezident Islom Karimovning akasi, Arslon Karimovning o'g'li. Aka-ukalarning qarindoshchilik munosabatlari ancha sovuq bo'lgan. Jamshid jamoatchilikka nafaqat prezidentning jiyani, balki tanqidiy maqolalar yozgan mustaqil jurnalist, inson huquqlari tashkilotidagi faoliyati bilan ham tanilgan edi. U marhum prezident bilan shaxsan uchrashmagan, aloqada bo'lmagan.
Ammo aynan shu qarindoshchilik aloqalari mustaqil faoliyati uchun ham uzoq yillar ruhiy kasalliklar shifoxonasida majburan saqlanganiga ishonadi. Wikipedia ma'lumotlariga ko'ra, Jamshid Karimov 1967 yilda tug'ilgan, millati o'zbek.